Bilasizlar mı İzz ibn Abdüssalam necha yoshida ilmga kirishgan? 51 yoshida. 51 yoshida ilmga kirishdi İzz ibn Abdüssalam. Lekin mana shu qisqa muddat ichida o'zining zamonasidagi eng yetuk olim bo'lib yetishdi. Bo'ldi, endi biz katta bo'lib qoldik endi. Necha kirdingiz? 30 ga kirdingiz. Necha kirdingiz? 40 ga kirdingiz. Bo'ldi endi, bolalar o'qisin, bizning davrimiz o'tdi. 51 ga kirdi, lekin oliy himmati bor, mustahkam irodasi bor. Ushaganini uzadi bizning tilda aytganda. Oxirigacha boradigan tabiati bor. 51 ga kirganda kitob ushab, jiddiy ilmga kirishgan İzz ibn Abdüssalam o'zining zamonasida ulamolarning sultoniga aylandi. Ha, endi domla u davrda telefon bo'lmaganda, u davrda internet, televizor bo'lmaganda, u paytda televizor bo'lmaganda kitob o'qib o'tirishgan to'ppa-to'g'ri. Bizi kim bo'ynimizdan baylab telefonga baylab qo'yibdi? Kim bizni televizorga yapishtirib qo'yibdi? Kim kechasi futbol ko'rishlikka bizni majbur qilyapti? 51 ga kirganda o'qisa ham olim, prosta ilmli odam emas, mujaddiduddin. Har asrda bitta bo'ladi bunaqa odam. Ulamolarning sultoni deyapti 51 ga kirganda. Ya'ni bu kishilarda hayotini o'qib turib, biz qaysi chuqurlarda qolib ketganligimizni bilib qo'yaylik. Biz 51 ga kirganlarimiz o'qimaydi, bu tayin. Hozir deb qo'yadi, ketaveradi. Lekin kimligimizni ko'rib qo'yaylik. Bolalarimiz bizda qabolmasin mana shu masalada. Bizdan o'tsin ular.